biz mo'tadil iqlimida joylashgan hisoblanamiz. Ko'pchilik mevali daraxtlar, tok, demak ko'p yillik o'simliklarda qishda ma'lum darajada sovuqlik sig'imi degan tushuncha bor. O'sha sovuqlik sig'imini daraxt o'ziga olishi kerak. U bu o'rtacha haroratni hisoblab yig'indisini chiqariladi. Har bir ekin uchun turlicha bo'ladi. Bu soatlarda o'lchanadi. Qish issiqlik keladigan bo'lsa, bu o'sha sovuqlik sig'imini har bir ekin o'ziga olmagani hisobiga keyingi yil hosildorligiga, sifatiga ta'sir ko'rsatadi. Daraxt tinim davrida o'sha sovuqni, kerakli sovuqni o'ziga olish kerak. Endi uyg'onish davriga yaqin yoki uyg'ongandan keyin har qanaqasiga plus 3 gradusdan o'rtacha harorat tushib, kechasida sovuqlagan, sovuq kuchayib ketadigan bo'lsa, albatta kurtaklari kuchliroq sovuq bo'lsa, agar gullagan bo'lsa, gulini sovuq uradi. Kesgan paytda dedik, kesish o'zini davri bor. Bundan tashqari har bir ekin turi o'zini davriga qarab kesiladi. Masalan, urug'lik meva turlariga olma, nok, behi kirsa, bularni tinim davriga kirgan davridan boshlab uyg'onishgacha kesish mumkin. Daneliklarga shaftoli, gilos, o'rik, bu kabilar bahorga yaqin tinim davrini ikkinchi, uchinchi qismida, ya'ni yanvar, fevral, mart oylarida kesilishi mumkin. Keyin bitta yaxshi tushuncha bor. Daraxt qancha uyg'onishga yaqin kesilsa, hosildorligi nisbatan yaxshiroq bo'lishi mumkin. Tok masalasiga kelsak, tok asosan qishda bizning O'zbekiston iqlim sharoitida tok o'simligini sovuqdan himoya qilinib kelingan shu paytgacha. Lekin oxirgi taxminan 5 yillar ichida O'zbekistonda ham, shu jumladan butun dunyoda global isish qandaydir O'zbekistonda ham shuni ta'siri kuzatildi. Shuni hisobiga ba'zi bir joylarda, juda ko'p joylarda tok ko'milmasdan ham tarbiya qilinmoqda. Ko'mishga sabab tok -18 daraja sovuqdan kuchayib ketadigan bo'lsa, tokni sovuqradi. Shundan himoyalash uchun qilinadi. Endi qattiq sovuq qachon ta'sir qiladi? U qishdami, bahorda qanday ta'sir qilish haqida gapirdik. Qishda agar daraxt o'tgan mavsumda noto'g'ri parvarishlangan bo'lsa yoki kasallik, shikast, sovuq oldingi mavsumda bir qandaydir zarar kunanda yo mexanik shikast orqali, noto'g'ri o'g'itlash orqali yo noto'g'ri kesish orqali yoki hosilga o'zini daraxt kuchi yetadigan darajadan ko'proq hosilga qo'yiladigan bo'lsa, u daraxt o'ziga o'sha keyingi mavsum uchun kerakli quvvatni yig'a olmaydi. Daraxtlari, novdalari uzumga ham tegishli bu. Yetarlicha shakllanib, kurtaklari yetilmasdan qolishi mumkin. Shuni hisobiga bunday daraxtlar odatda sovurishga moyil bo'ladi. Qishda kuchliroq, qattiqroq sovuq bo'lsa, sovurib ketadi. Ko'p mevali daraxtlarimiz mo'tadil iqlimiga, iqlimimiz mo'tadil bo'lgani uchun shu iqlim sharoitida o'zini yaxshi tutadigan, mo'l hosil beradigan ekin turlari, navlari ko'p tarqalgan. Lekin shu bilan birga janubiy, masalan, Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlarimiz subtropik iqlimlarga to'g'ri keladigan joylarimiz bor. Bu yerda subtropik ekin turlari ekiladi, lekin bular ham mo'tadil iqlimida ham boshqa viloyatlarda ham yetishtiriladi. Demak, sovuqqa chidamli ko'proq mo'tadil iqlimda ekiladigan urug'lik ekinlarimizdan olma daraxti sovuqqa chidamli hisoblanadi, chunki bu shimoliy hududlarda yaxshi o'sadi, salqinda. Nok ham shu qatorda. Behi, o'zimizni daneliklardan shaftoli, gilos, shu kabilar sovuqqa chidamli hisoblanadi. Janubdagi subtropik iqlimdan bu yoqqa kirib kelgan, necha asrlar davomida madaniylashib yetishtirilgan boshqa ekinlar, masalan, anjir, anor, bu kabilar sovuq urushga ko'proq moyil bo'ladi, chunki bular subtropik iqlimidan kelib bizga yo'llashgan mevalar hisoblanadi.